bismillahir rohmanir rohim bismillahir rohmanir rohiym yigirmanchi asrdagi iroq tarixi mavzusidan darsimiz davom etyapti bugun 17 noyabr 2021 yil o'tgan darslarda biz iroq tarixidagi qirollik davrlarini o'rgandik eng asosiy hodisalarni va unda uchta qirol o'tdi dedik Faysal faysol birinchi keyin g'oziy uning o'g'li keyin uning o'g'li faysol ikkinchi bular husaynibaliy degan madia makkani hokimini zurriyotlaridan bular esa rasululloh sallallohu alayhi vasallamning zuryotlariga hasan husayn roziyallohu anhularga borib taqaladi keyin mana shu Faysal ikkinchini asridagi qo'zg'olonlar rashid ali kayloniyni inqiloblarini o'rgandik undan keyin mana bugungi mavzuda jumhuriyat e'lon qilinishi va o'sha faysol ikkinchini va uni boshlab turadigan mutavallisi bo'lardi abdulloh degan o'shani o'ldirilishini qissasini o'rganamiz shundan keyin iroq jumhuriyatga aylanadi ya'ni hozir biz bilgan shu respublika iroq respublikasiga undan avval doimgidek mavzuni avvaldan muqaddima qilib keladilar masala tushunarli bo'lishligi uchun masalani ikkinchi jahon urushi tugagandan boshlanadi o'shanda dunyo ikkiga bo'linib qoldi chunki ikkita davlat katta davlatlar urushdi o'sha katta davlatlarni yonida qolgan davlatchilar urushdi birinchisi dualul mehvar deyiladi ya'ni almoniya boshchiligidagi davlatlar ikkinchisi ittifoq davlatlari deyiladi inglizlar boshchiligidagi davlatlar dunyo ana shu ikkita bo'linmaga bo'linib qoldi shu ikkinchi jahon urushidan keyin amerika qo'shma shtatlari ko'tarilib chiqdi iqtisodiy jihatdan urush jihatdan ham shunda g'arbiy bo'linmaga bo'lindi amerika boshchiligida u kapitalizm bilan boshqarilmaydigan davlatlar bo'linmasi desangiz ham bo'ladi yevropa davlatlari hammasi shunga qo'shildi amerikani bayrog'i ostiga ularni hlfshimaa nomlandi ya'ni shimoliy atlantika bloki deyilinadi shu bo'limi degani keyin sharqiy bo'linmaga bo'lindi dunyo u kommunistlar bo'linmalari ularni yevropani sharqidagi davlatlar sovet ittifoq davlatlari o'z ichiga oladi ular ham o'zlarini bir nom ostida birlashtirdilar hilfu varso ya'ni varsha ittifoqi degan nom ostida ular birlashdi varsha bilamiz polsha davlatidagi bir viloyat edi polshani o'sha yerda bo'lgan bu ittifoq sovet davlatlari va kommunistik yoki o'sha sotsializm asosidagi davlatlar ittifoqi bu xullas dunyo iqtisodiy jihatdan mana shunaqangi ikkiga bo'lindi biri kapitalizm uslubida boshqarilayotgan g'arb davlatlari amerika boshchiligida biri sotsializm uslubida boshqarilayotgan sharq davlatlari rossiya boshchiligida sovet ittifoqi xitoy va hokazo kommunistlar desangiz ham bo'ladi bularni ular bo'lsa demokratlar endi yevropa davlatlari amerikalar shunday qilib dunyo ikki bo'lindi mana siyosatni kuzatgan odam sezishi mumkinki o'sha davrlarda o'sha shimoliy atlantika ittifoq davlatlari qudratli edi bu tomondan ko'ra ya'ni haligi varsha ittifoqidagi davlatlardan ko'ra to'g'ri varsha ittifoqidagi shu ya'ni rossiya demoqchi yani, o'sha uh, davlatlarni sovet ittifoqi a unga to bo'lgan davlatlarni birdamlik jihati ularni tartib intizomi bir biriga bog'liqligi kuchli edi lekin uh, siyosiy askariy quvvat jihatidan narigi tomon kuchli edi amerikani o'sha yoki shimoliy atlantika ittifoqini zaif tomoni birlik yo'q edi ularda endi mana u sovet ittifoqi tomonda bo'lsa ularni aqidasi o'sha sotsializmga qurilganku shuning uchun ularda bitta bosh boshqaradida ularni o'sha sovet ittifoqi ya'ni hammasi davlatchalar shu kreml tomonidan boshqarilardi hokimlar hammasi o'sha kreml hokimlariga bo'ysunardi ular nimani chizib bersa o'sha chiziqdan yurishardi agar birortasi o'zicha mustaqil siyosat qilaman desa jazolanardi masalan mana majr ya'ni vengriyada shunaqa bo'ldi ular o'zlaricha sovet ittifoqidan ajralib siyosat qilmoqchi bo'lganda va eo chexoslovakiyada uyerda ham shunday bo'ldi sovet ittifoqidan alohida bo'lib siyosat qilmoqchi bo'lishganda jazolandi ana shu jihatdan bularni qudrati bor edi ya'ni birdamligi kuchli edi sovet ittifoqi va shunga ittifoqdosh bo'lgan davlatlarni ammo narigi tomonda bo'lsa ittifoq yo'q edi shunda amerika qo'shma shtatlari qaradi bu siyosatgada o'yladiki bunday bo'lishigi yaxshi emas ya'ni o'sha shimoliy atlantika ittifoq davlatlarini manfaatiga xizmat qilmaydi bu narsa zamonlar o'tib parchalanishga olib kelishi mumkin ittifoq yo'qligi keyin uzoq uzoq davlatlar ular amerika tomonga emas varsha ittifoq davlatlari tomonga qo'shilib ketyapti masalan xitoy mongoliya koreya shimoliy koreya yaponiya kuba va butun dunyoda kommunistlik ya'ni o'sha sovet ittifoq davlati nimalarni aqidasi tarqalyapti kommunistlik bu narsa demokratlarga xavf tug'dirardi keyin bu o'sha şey, sotsializmni kambag'allarni o'ziga tortadigan jihati bor va kapitalizmni bo'lsa e, kambag'allarni nafratlantiradigan jihati bor masalan sotsializmni kambag'allar o'ziga tortadigan jihati degani bilamiz sotsializmda boylarni mulki butun xalqni mulki bo'ladi yani, davosi bo'yichada butun davlatni mulki bo'ladi ko'p narsalar tegin bo'ladi arzon bo'ladi masalan davolanish ta'lim tizimi va hokazolar tegin bo'ladida odatda o'qish kapitalizmni bilamizki bu narsalar hammasi pullik bo'ladi va u faqat boylarga manfaatliroq kapitalizm chunki o'zini cho'ntagidagi narsa o'ziga qolaveradi boshqaga chiqmaydi shunaqa shuning uchun ham ko'pincha badavlatlar narigi tomonga intilardi ya'ni kapitalizm tuzumi tomonga amerika tomonga kambag'allar va kambag'al davlatlar esa bu tomonni ko'proq xohlardi sovet ittifoqini tuzumi sotsializm ya'ni keyin ana shu orada yevropa davlatlarini o'zaro o'rtasida ham kelishmovchiliklar chiqib ketdi hammasi o'zi mustamlaka qilaman deb ko'p yerlarni o'zi bir birovini sharmandasini chiqarib tashlaordi masalan fransiya bilan inglizlar italyanlar bilan inglizlar ko'p tortishuv nizolar sababdan bir birini siyosatini ochib tashladi shundan keyin amerika qo'shma shtatlari ko'rdiki bularni hammasini yo'qotishlik uchun bittayu bitta yechim o'sha yevropadagi davlatlarni egallab turgan nufuzini amerika o'zi egallashi kerak ya'ni masalan britaniya iroqni egallab o'tiribdi misrni egallab o'tiribdi fransuzlar suriyani lubnanni va hokazo shunaqa davlatlar egallab turishibdiku amerika shularni o'zi olishi kerakda birlashtirish kerak aks holda uh, yani. uh, bu uzoqqa bormaydi atlantika ittifoqi ya'ni shunday qilsa keyin o'sha atlantika ittifoqidagi davlatlar ham zarar ko'rmaydi chunki rossiyaga o'tib ketgandan bu mintaqalar nufuzi o'sha atlantika davlatlari ittifoqini boshi bo'lgan amerikaga o'tgani ularga ham yaxshiroqda bitta a'zodan boshqa a'zoga ko'chdi deyinadi o'sha ittifoqdagi keyin o'sha kapitalizm tuzumiga binoan endi bu yerda amerikadagi shunda bu davlatlardagi boyliklar hammasi bir joyga to'plangan bo'ladi va bundan keyin foydalanish imkoni kuchliroq bo'ladi ilmiy rivojlanishmi askariy rivojlanishgami yaxshiroq bo'ladi mana shundan amerika rivojlandi keyin ya'ni tayyorga bakol deydiku o'zimizda o'sha nimalar yevropa ittifoqidagi davlatlar fransiya inglizlar italyanlar nufuzini hammasiga kelib ki amerika o'tirib oldida u yerdagi boyliklardan foydalandi ana shundan birdan oyoqqa turib ketdi amerika masalan <imitation> ilmiy tadqiqotlar jihatidan mana kosmosni kuzatish nasa qarang qayerdan pul topadi milliard milliard pullar va askariy jihatdan bitta samolyot ishlab chiqarish qancha qimmat tushadi yoki o'zi narxi qanday qimmat narsa bu qanday rivojlanib ketdi amerika ana shu jihatdan rivojlandi deyapti u yevropa ittifoqidagi davlatlarni nufuziga kirib olib hammasini boyligini bir joyga to'plab shundan foydalandi chunki tarqoq bo'lsa bu barakasi bo'lmaydida hammasini o'rnini egallab o'zi birlashtirib turgandan shu pullar to'plandi va uni shu ilmiy tadqiqotlar va boshqa askariy sohaga shundan keyin o'sha yevropa ittifoqi yoki o'sha atlantika ittifoqi davlatlarini ham boshqaradigan bo'ldi dollar butun dunyoga iqtisodiga hukmronlik qilib oldi o'sha orqali ham amerikani iqtisodiy qudrati oshib ketdi keyin amerika yevropa ittifoqi davlatlariga hali to'liqligicha bo'ysunib turgan davlatlarga kirib borishda hech qanday qiyinchilik sezmadi ya'ni masalan mag'rib marokko davlati to'liqligicha shu inglizlarni nufuzi ostida edida hali hech mustaqil bo'lib ko'rmagan yani, yoki mustaqil şu, bo'lish niyati ham yo'q shuning uchun shunday inglizlar chiqarib o'zi o'rniga kirib oldi muammo bo'lmadi bu, bu lekin amerika musmoniylardan ajralgan davlatlar keyin yevropadagi o'sha ingliz yoki italyanlar fransuzlardan ham ajralmoqchi bo'layotgan davlatlarga kirishga qiyinchilik sezdi masalan iroq yoki suriya shu bu davlatlar usmoniylardan ajratib olinishda işte, ularga va'da berilngandiku sizlarni mustaqil qilamiz deb ular keyin o'zi mustaqil bo'lishga harakatlar ham qildi qancha mana rashid ali kayroniylar dedik britaniyada mustaqil bo'lmoqchi bo'ldi shuning uchun ular endi amerika e, nima ketib inglizlar yoki fransuzlar ketib o'rniga amerika kelishligini osongina qabul qilmasdi bular deyaptida de. ularda de, shuni juda yam qiynaldi amerikaga kirib borishlikka va shuning uchun davlatda bir nechta inqiloblar qilishga majbur bo'lgan amerika o'tgan darsda aytdik mana suriyaga kirib kelguncha amerika uch martalab inqilob qildi hukumatda bir o'ziga tobi bo'lgan odamni olib kelardi keyin unga inglizlar inqilob qildi keyin yana amerika o'ziga tobi bo'lgan odamni olib keldi inglizlar yana unga inqilob qildi bir necha marta hukumat almashishi kerak edi ya'ni illo misr misr bitta inqilobda amerikaga o'tib ketdi tafsilotni o'tamiz misr tarixida jamol abdunosir degan prezidenti amerika tomonidan dastaklangan uni qahramon qilib ko'tarishgan o'zi bir katta tog'ut odam diktator odam said o'ldirtirgan odam ana shu o'sha odam bittada shunday ingliz hukumatiga qarshi chiqib misrni egallagan shu bilan misr tinchib ketgan inglizlarga tobilikdan ayrilib amerikaga tobi bo'lib ketgan keyin uni orqasida amerika turgans nimani jamol abdunaosrni orqasida endi buni sababi misr bittada bo'ysunib ketganligini misr xalqi itoatkor xalq bir ikki gap so'z qilib qo'yadida bo'ysunib ketaveradi kim podshoh bo'lsa ana shuning uchun ular ko'p o'zgartirilishliklarga muhtoj bo'lmadi ammo mana suriyada iroqni tarixida ko'ryapmiz tinmay hukumat almashuvi inqilob va hokazo endi o'sha şey asrlarda bu inglizlarni nufuzi faqat huruqlikda emas o'rta yer dengizida ham o'rta yer dengizi qirg'og'idagi davlatlarda ham nufuzi kuchli edi masalan inglizlar shomni egallab turardi iroqni egallagan turkiyani egallagan xilofotni shular yiqitdi dedi, dedikku keyin ota turklar shu inglizlarga e tovba edi misrni egallagan ular amerika mana shu markazlarga kirib kelishlikda xususan shomda ko'p qiyinchiliklar topdi aslida u inglizlarni eng qudratli markazi ham emas lekin baribir xalq bo'ysunmaydigan xalq edi shuning uchun qachonki o'zini foydasiga bir inqilob qilsa yana tezda inglizlar uni ziddiga inqilob qiloaerardi amerikani ziddiga yani bu yigirma yil davom etdi bir ming uch yuz oltmish to'qqizinchi hijriy yildan bir ming uch yuz to'qsoninchi yilga qadar o'shanda ko'p inqiloblar bo'ldi xususan iroq amerikaga qarshi harakatlarni ortida turardi man suriyada amerika o'zini odamini olib kelsa iroq tomonidan inqilob bilan yiqitilinardi iroq kimni foydasiga qilib berardi bu inqilobni inglizlarni foydasiga qilib yurardi hop endi keyin bu yerda inglizlar misrga qilingan hujumda uchta da davlat hujumida ishtirok etib qo'ydi buni o'tkandasda ishora qildik yana o'tamiz tafsilotini isroil e, va e, e, suriya yana bir qancha davlatlar boshchiligida misrga hujum bo'ldi buni sababi nima dedik sababi misrda yani, inglizlar o'rniga amerika kirib kelgandi shuning uchun inglizlar misrga ki hujum qildi bu degani amerikaga ki hujum qildi ya'ni o'shanda inglizlar ham ishtirok etdi amerika o'zi qo'yib berdi inglizlar bu narsaga kirib kelishligiga qopqon tarzda sababi inglizlarni xalqlar yomon ko'rib qolsin va amerika olib kelgan odamlar xalqlarni ko'zida qahramon bo'lib ko'rinsin masalan o'sha yuqorida aytganimiz jamol abdunosir inglizlarga qarshi urushganda xalqlar o'sha paytda dunyodagi bitta bitta tog'ut davlat inglizlar debo'ylagan go'yoki hatto shuning uchun ham aytdiku geteri ham musulmon deb o'ylardi odamlr chunki inglizlarchalik musulmonlarga zarar bergan bir davlat yo'q edida endi kim shuning uchun inglizlarga qarshi urushsa xalqni ko'zida qahramon bo'lib qolaveradi u amerika ana shunaqangi qahramonlarni yetishtirib chiqarish uchun inglizlar misrga uchta davlat bilan birgalikda hujum qilishligiga qo'yib berdi shunda keyin jamol abdunosirni da dastayladi jamol abdunosir odamlarni ko'zida qahramon bo'lib chiqsinda xalq o'zi uni prezident qilib olib kelsin amir kekiyn o'sha orqali misrni egallasin shunday bo'lga haqiqatdan ham tafsilotda o'tamiz hali odamlar uni kalomidan ta'sirlanadi deyapti mana qarang hamma uni siyosatini zohiridan uni go'yoki ixlosli sodiq odam deb o'ylardi chunki aytyapmizku o'sha davlatdagi go'yoki bitta yo bitta diktatura davlat inglizlar britaniya ya'ni A, bu kishi esa o'shanga qarshi shuning uchun bu kishi qahramon hozir tasavvur qiling mana bitta odam amerikaga qarshi bo'lsa odamlarni ko'zida qahramon bo'lib ko'rinadiku nima emasedi dunyoda tovut davlat amerikaga qarshi bo'lib rossiyaga tobbi bo'lib odam yoki aksi bo'lsa ham shunday rossiyaga qarshi bo'lsada o'zicha amerikaga tobi bo'lib olib qarshi bo'lsa bu qahramonlik deyilmaydida bu lekin odamlar siyosatni tushunmaydi odamlar zohirga qarab ana shu jamol abdunosirni juda baho berib ko'tarib ko'tar qildilar holbuki u yangi tog'ut siyosatni qo'yniga o'zini otgan edi uki amerikani ya'ni odamlar aksari avom xususan o'sha paytlarda urush yillaridan chiiingan odamlar <laughs> o'qishmagan yozishmagan <laughs> axborot <laughs> eshitishmagan axborotlar <laughs> ham hammasi o'sha davlatlarni ro'yxati bilan yozib chizib tarqatilinadi shuning uchun u vaqtlarda xususan internet yo'qmi bunaqangi ma'lumotlarni bir haqiqatini bilishlik uchun odamlar johillik bilan ana shu abdunosirni ko'tar ko'tar qilaverdilar bu kimni foydasiga amerikani foydasiga bo'ldi axborotlar man voqelikni deyapti ular o'sha qaysi davlat axboroti bo'lsa o'sha davlatni egallab turgan mustamlakachi davlatni manfaatiga gapirardi masalan iroq bo'lsa inglizlarni maqtagan suriya bo'lsa fransuzlarni amerika misr bo'lsa amerikani vaokazo va keyin vatanparvarlik ruhi bilan odamlarni aldanardi o'sha paytda ya'ni masalan jamol abdunosir vatan odami bu shu el yurt uchun kuyib yurgan odam shu el yurtni mustaqilligi uchun yurgan odam shu uchun kerak bo'lsa inglizlarga ham qarshi chiqqan odam bu odam xolis adam odam deb ana shunday odamlarni aldandi boshqalar bo'lsa go'yoki u xoin edi unga qarshi bo'lsa agar u o'zihambu ham o'zi xoin masalan inglizlar siyosatini tarafdorlari xoin deb atalingan nimaga chunki amerika kirib kelyapti endi hozir ham shundayku masalan bizni davlatlar o'zi rusiya siyosatiga tobi endi amerika siyosatiga tobi bo'lgan bitta partiya yoki bir muxolifat chiqsa uni xoin deyishadi sotqin deydi amerikaga sotilingan xuddiki bu kishi o'zi oppoqdek o'zi ham rossiyaga sotilinganku nima farqi bor sen u qora eshakda bo'lsang bu oq eshakda aksini aytsang ham bo'laveradi sen oq eshakdasan mayli bu qora eshakda ikkalang ham san oxir oqibat ya'ni eshak şey mingansan o'shani manfaatiga xizmat qilasan keyin ana shunday qilib bu amerikani siyosati jamol nosirda rivojini topdi va o'sha uchta davlat hujum qilganda misrga jamol nosir ko'tarilib chiqdi va butun arab davlatlarida o'rniy odam bo'lib qoldi u chunki arab davlatlarini aksari ana shu inglizlar nufuziga yoki fransuzlar nufuziga bo'ysungan fransiya zaiflashib ketdi oxiri germaniya haligi e, e, fransiyaga kirgandan keyin asosan inglizlar va o'sha inglizlarga hamma arablar qarshi edi xalqlar ya'ni endi kim kelib abdu nosirga o'xshab amerikani qo'yniga o'zini otib inglizlarga qarshi chiqsa qahramon bo'lib qolaverdi odamlarni nazida ana yani shu uchun aytyaptiki amerika osongina kirib keldi ko'p joylarga keyin amerika qo'shma shtatlari bu yerda inglizlarni yana bitta qopqonga tushirishni yani, istadi yevropadagi davlatlarni xususan rossiyani atrofidagi chegaradosh o'sha atlantika ittifoqiga tobiy davlatlarni birlashtirib o'shanga inglizlarni bosh qilib qo'yishni istadi amerika chunki russiya tomonidan har qanday tajovuz bo'lsa o'sha davlatlarni yani, man yevropa ittifoqi davlatlarini biriga o'shanda birdan bo'lib turadi ular hammasi va rossiya qudrati yetmaydi inglizlar shunga bosh bo'lganda inglizlarga ham go'yoki katta bir nufuz bu, bu. amerikaga qarshi chiqmaydi deb o'yladida shuning uchun inglizlarni mana shu narsaga tortdi bundan amerikaga nima naf edi inglizlarni yevropa ittifoqiga bosh qilib qo'yishlikda amerikaga naf shundaki bu ilonni boshi bo'ladida inglizlar o'shanda odamlar o'shani yomon ko'radi keyin ana shular qilyapti butun musulmon o'lkalariga hujumni deb shunda yomon ko'radi keyin kim ularga qarshi qilsa yana o'sha siyosat qahramon bo'ladida amerika uni dastakleydida keyin o'sha orqali mintaqaga kirib boraveradi inglizlarga manfaat berayotganga o'xshab ko'rindi amerika bunaqa ish bilan hozir ya'ni inglizlarni yevropa ittifoqini boshi qilib qo'yishlik bilan lekin holbuki inglizlarga zarar berdi qopqonga tushirdi ularni ana yani shu darajada bir siyosat makrihiylarga usta edida bu keyin o'shanda arab davlatlari e, ba'zisi bu narsaga rozi bo'ldi qo'shildi e, inglizlarni ittifoqiga e, va ba'zilari qo'shilmadi arab davlatlaridan qo'shilmaganlarini amerika dastakladi de, shu kerak edida amerikaga shu e, bilan mana inglizlar nufuzini toraytirib o'zini nufuzini kuchaytira boshladi va o'zi esa o'sha inglizlar ittifoqiga qo'shilmadi amerika chetda turdi urushayotgan arab davlatlarini ishiga aralashmaymiz biz degandek lekin chetda turib xontaxtani tagidan arab davlatlarini ba'zisini ba'zisiga qarshi qayrab tasdiqlardi amerika va shundan keyin iroqqa kirib kelishlikni istadi amerika iroqda chunki aytdik inglizlar nufuzi haligacha davom etardi eng qudratli mintaqalardan edi inglizlarniroq bu uchun amerika o'sha yerdagi muxolif hukumatga muxolif jamoatlarni dastakladi u yerdagi hukumat shu malik faysol ikkinchini hukumati edi va abdulloh degan uni mutavallisi o'shani hukumati edi va uni vaziri bor edi ikkalasini nuri said degan o'shalarga qarshi ba'zi toifalar partiyalarni amerika dastaklab kirib keladida mana bularni o'ldirtiradi endi shunday qilib iroqda o'sha qirollikni tugatilinib jumhuriyat boshlanishligida amerikani roli bor bori amerika qiladi buni hozir tafsilotini o'tamiz natijada qirol paysol ikkinchi o'ldirilinadi uni yonidagi abdulloh ham o'ldirilinadi nuri said nuri saidni qamoqqa olinadi shu bilan bu qirollik tugaydi iroqda yangi bosqich respublika boshqaruvi boshlanadi odamlar unda xursand bo'lib o'sha amerikani odamlarini safiga qo'shilib ketadi o'ylashadiki endi biz mustaqil bo'ldik shuncha yil kutilingan haligi rashid ali kaynoniylar qilolmay ketgan ish sodir bo'ldi u nima inglizlardan qutulish deb o'ylashardi lekin ne ko'z bilan ko'rishsinki keyin qarashsa inglizlardan battariga tutilishgan uki amrikonlarga ana yani shuning uchun siyosatni o'rganish kerak sizga kelib bir odam qahramon bo'lib yordam beraman desa qora eshakdan tushib oq eshakka minib qolmaysizmi buni yaxshilab e'tiborga olish kerak ho'p endi marikni va uni yonidagi shu vazir maslahatchisi abdullohni nega o'ldirildi deyilsa chunki ular ham aslida shunday qilardida har qanday inqilob bo'lsa yangi kelgan davlat eski hukumatdagi odamlarni yo'q qilardi unga bir misol suriyada amerikaga qarshi inglizlarni tarafdorlari inqilob qilganda ya'ni iroq inqilob qilganda amerikaga qi tobi bo'lgan o'sha yerdagi suriyadagi hokim husayn yoki o'sha husniy zaym deganini va uning vazirlarining uh, raisi muhsin barroziy deganini o'ldirishgan o'sha zahoti shunga intiqom o'laroq endi bular ham ya'ni amerikaga tobi bo'lganlar ham endi uh, iroqqa egalik qilgan paytida inqilob qilib malikni faysol ikkinchidi va uni yonidagi o'sha abdullohni o'ldirishgan ya'ni ho'p keyin natija nima bo'ladi hozir uni tafsilotib o'tamiz hozir muqaddima tarzda o'qiyapmiz buni amerikani nufuzi ostida yurgan arab davlatlari hammasi bu inqilobdan xursand bo'ladi masalan misr o'ylashadiki arab diyorlari endi birlashadi deb o'ylaydi aksincha u tarqalishligdi aslida va qoroqlik to'xtadi endi ya'ni haligi qirollik hukmronligi tugadi endi yangi asr demokratik saylovlar bilan prezidentlar kelishi boshlandi e, deb odamlar o'zlaricha xursand bo'ldi bu o'sha qirol oilasini dushmanlari ham bundan xursand bo'ldi inglizlar dushmanlari ham xursand bo'ldi qizig'i islomiylar ham qo'shilib qoldi shu xursandchilikka qirol oilasini qatl qilinib o'rniga bu demokratik davlat kelayotganligiga chunki ular ham o'ylab qolgandiki ba'zi islomiylar ham qirol oilasi go'yoki diktator ho'p endichi endi haqiqiy diktatorlar keladi hozir mana undan battarlari bo'ladi endi inglizlar avvalda amerikani bu ishiga ko'z yumib turdi toki odamlar bir xursand bo'lolsin keyin o'sha inglizlar hukumatiga qarshi birlashgan toifalarni hammasiga bitta bitta harakat qila boshladi hozir ana shu iroqdagi qirolliklarni yiqitish uchun kommunistlar ishtirok etgan u yerda rossiyaga islomiy jamoatlar ishtirok etgan va boshqa ko'plab jamoatlar ana shularga bitta bitta zarba bera boshladi kommunistlarni islomiylarni ziddiga harakatlantirdi chunki kommunistlar hech qachon musulmonlarni yaxshi ko'rmaydi mana saudiya ittifoqidagilar keyin rusiyaga o'sha kommunistlarga yani, yani. ularga bu amerikani o'yini ekanligini tushuntirdi ya'ni o'zidan o'zi bo'lib qolganligi yo'q qirol oilasiga qilingan inqilob inglizlarga tobi bo'lib turgan hukumatga qilingan inqilob uni orqasida amerika turgan shu narsani e, sekinlik bilan inglizlar ruslarga tushuntirdi toki ruslarga bir, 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 birlashsin ruslar bilan kimga qarshi amerikaga inglizlarga qarshi amerikaga qarshi ya'ni, amerika yani. inglizlar bilan birlashsin keyin shu orada rashid ali kayloniy degan odamni o'tgandik biz u bir inqilob qilib ko'rmoqchi bo'lgandi shu qirol oilasiga o'xshamagandi qochib ketgandi keyin qochib yurib yurib endi mana haqiqiy inqilob bo'lgan paytda iroqqa qaytib keldi o'sha odam yana yana inqilob qilmoqchi bo'lgan iroqda keyin uni odamlariga va uni o'ziga o'lim farmoni chiqariladi ushlab uni tafsilotini hozir o'tamiz ammo uni o'ldirishmaydi uni yordamchilarini o'ldirishadi asidali kaoniyn va shu bilan keyin o'sha abdulkarim qosim degan odam armiyadagi bir zobitlardan bu shu odam iroqni birinchi prezidenti qilib saylanadi hozir qisqacha muqaddima shu hozir muqaddimani o'qidik ya'ni qanday qilib respublika bo'lishligi iroqda endi tafsilotga ki kirishamiz ho'p iroqni islomiy davlatdan ya'ni usmoniylardan ajratib olingandan keyin islomni o'rniga nimadir to'ldirish kerak odamlarni bo'sh aqidasini to'g'rimi kofirlar shuni o'rganib chiqdilarda islomni o'rniga arab millatchiligi bilan odamlarni bo'shlig'ini to'ldirdilar nima emish arab davlatlari birlashishligi kerak ular bitta kuch bo'ladi shunda bu usmoniylardan ajratib olinishda qo'llangan siyosat edi b aslida lekin hech qachon qachonki birlashishligiga yo'l qo'yib berishmadi chunki haqiqatdan baribir bitta kuch bo'lib qoladida keyin inglizlarga ham amirikaga a qarshi bo'lishi mumkinda ular endi yomon tomoni o'shanda ana shu puch g'oyaga ko'p arab o'lkalaridagi islomiy jamoatlar ham qo'shilib qoldi arab davlatlarini o'zini birligi va mustaqilligi degan narsaga ular o'ylamasdiki tushunmasdiki yani, bizda arablarni birlashishligini o'zi g'oya emas balki u millatchilik undan hech qanaqangi manfaat ham bo'lmaydi kerak bo'lsa bizda birlashishlikni ortidan islomiy hukmni tadbiq qilish nazarda tutiladi aks holda unaqangi birlashishlikni foydasi yo'q shunga ko'p islomiy maydondagi shaxslar ham qo'shilib qoldi ular vasiya bilan g'oyani ajrat olmadilar deyapti ya'ni birlashish bizda nima edi vasila nimaga g'oyaga u nima edi islomni tatbiq qilish bular o'yladiki go'yoki birlashishni o'zi g'oya ikkinchi desa bo'ldi hammasi tugadi o'sha yerda amerika shuning uchun qo'yib edi arab davlatlari o'zini nufuzi ostida birlashishligiga avval inglizlar qanday qo'yib bergandi usmoniylardan ajratib olib o'zini nufuzi ostida birlashligiga ana shunaqa qilib amerika ham avvalda qo'yib berdi hamma hissiyot bilan hukm qiluvchi jamoatlar ana shunda qo'shilib ketdi bu inqiloblarga buni bir misoli yana bizni hozir odamlar turk davlatlarini birlashtirishimiz kerak deb yuradi turon davlatni tiklashligimiz kerak deydi ho'p keyinchi desangiz bo'ldi shunda tugadi hammasi ko'ryapsizmi mana shu xato deyaptida agar siz mana shunaqangi faoliyatni ko'rsangiz unga qo'shilmang hech qachon chunki unaqangi qilib bir turon davlatni tiklash turk davlatlarini birlashtirgan bitta g'oya emas bizda bu birlashishlikni ortidan ko'zlangan g'oya islomni tadbiq qilish bo'ladi agar odamlarni gapida mana shu narsa yo'q bo'lsa unaqangi jamoatlarga qo'shilinmaydi ular o'sha birlashishni o'zini g'oya qilib olgan biz esa aytamizki birlashish vasila deymiz va ularni bu birlashishligi bo'lsa millatchilikka olib keladi va keyin urushlarga olib keladi masalan sen turk tarzida turk davlatlarini birlashtiraman turon davlat qilib deysan hop shunday qilarsan ham deylik kimdir de chiqadida arablardan arab davlatlarini birlashtiraman deydi keyin sen bilan urushtiradi kofirlar uni shunday bo'ldi bo'ldihamda mana iqlofot yiqitiliishigi ayni işte shu ko'rinishda sodir bo'ldi keyin mana iroqdagi inqilob ham ayni shu g'oya bilan bo'ldi deyapmiz inglizlar tarafdorlariga qarshi ya'ni shu malik qirolni oilasiga qarshi amerika hamma jamoatlarni shu da davo ostida birlashtirdi ya'ni arablar birligi degan davo ostidada va da, iroq qirolligiga qarshi harakatlantirdi lekin bu odamlar shu iroqdagi inqilobda ishtirok etayotganlar tushunmasdiki hamma joyda qilib bo'lsa ham bu narsani iroqda qilib bo'lmaydi nimaga chunki iroqda xilma xil toifalar bor birlashtirish qiyin ularni ularni faqat islom hukmi ostida birlashtirib turilishi mumkin edi usmoniy xilofoti undan avvalgi boshqa xilofotlarda birlashtirilgandek o'zi shu ularni shu darajada birlashtirish qiyinligi uchun ali roziyallohu anhu zamonida hattoki fitna tugamay ketgan mana bu yoqdan buoda ham iroqdan chiqib keldi uj ham shiyasi yani ham iroqdan chiqib keldi mana hozir qarasak shu asrda ham iroqda kurtlar bor edi ular hech qachon arablar bayrog'i ostida birlashishlikni istamasdilar ular o'zini mustaqil davlatini istardi iroqda shiyalar bor edi ular hech qachon sunniy davlatlarni bayrog'i ostida birlashishlikni istamaydi ular kamchilikni tashkil qilib qoladi natijada xususan mana boshqa afrikadagi arab davlatlari misr libiyaai tunis bu yerlarda shiyalar yo'q hammasi sunniylar shiyalar iroqdagi judayam kamchilikni tashkil qilib natijada agar arab davlatlari birlashsa ularni yo'q qilib yuborishligi mumkin sunniylar shuing uchun shiyalar hech qachon bu g'oyaga qo'shilmasdi ammo sunniylar bo'lsa ular buni istardi shiyalarni e, yo'qotish uchun arab davlatlari sunniy ko'rinishda birlashishligini e, lekin ular kurtlarni ularga qo'shilmay ajralib ketishligidan qo'rqardi chunki agar kurtlar ajralib ketsa o'sha paytdagi mavjud bo'lib turgan neftni hammasi arablarni qo'lidan ketar edi chunki iroqdagi neftni aksari iroqni shimolida bo'lgan o'sha paytlarda iroqni janubida hali neft konlari ochib ishga solinmagan iroqni shimoli bo'lsa hammasi kurdtlarni vatani kurdiston deyiladi u yerda va shundan qo'rqardi deyapti iroq hukumati mana shu jamoatlarni bitta bayroq ostida birlashtira olmadi va birlashtira olmaydi ham ular shunda bir islomiy hukmni tadbiq ham qilmadi ya'ni musulmon davlat nomi ostida birlashaylik deb shu narsani harakat ham qilmadi shunday desa ehtimol kurtlarni musulmonlari qo'shiladida ular demokratik iroq arab davlati degan millatchilik bilan chiqdi ana shuning uchun kurdlar ularn safiga qo'shilmadi endi iroqliklar mana shu jamoatlarni birlashtirishlikdan ojiz bo'lgani yetmagandek odamlarni iqtisodiy holatini ham o'nglashlikdan ojiz bo'ldi ishlab chiqarishlikni rivojlantirishmadi balki bir biriga inqilob qilishdan bo'shamadi hukumat natijada odamlar bunaqangi hukmdan bezor bo'ldi ya'ni iroqdagi haligi qirollikdan qanday bezor bo'lgan bo'lsa yangi kelgan hukmdan ham xuddi shunday bezor bo'lishadi xususan endi hozirda bu yerda biz o'sha ya, yangi kelgan jumhuriyatgacha bo'lgan bosqichda o'qiyapmiz hozir qanday qilib qirol oilasiga inqilob qilinganligini tushuntirib beradi endi shunda davlatni de, faqat mansabdorlar egallab olgan siyosiy bir maydonga ko'tarilish uchun ham siz o'sha mansabdorlarni oilasidan bo'lishingiz kerak edi aks holda sizga siyosatda o'rin yo'q saylovlar hammasi ko'zi bo'yamachilik bo'lib qolgan saylovdan avval o'zi odamlar hal qilib bo'ladi siyosiy odamlar davlat qanaqa qilib boshqarishligini hozirgidekda keyin o'shanda armiya lekin xalq tarafdori deydi chunki odamlar o'sha armiyadan chiqqan armiyada xizmat qilayotgan odamlar xalqdan chiqqan shunda armiyadan ko'p zobitlar xususan kambag'al oiladan chiqqan zobitlar iroqdagi o'sha qirollik hukumatini mana shu ishlariga norozi bo'la boshladi siyosatni ular korrupsiya qilib olgani o'zlarigini egallab va keyin ular yahudiylarga moyil bo'layotganligini sezishdi bularni ya'ni iroq hukumatihigi falastinga yordam beramiz deb urushga bordiyu keyin urushmay qaytib keldi yolg'ondan urush to'rtta beshta o'q otgandek bo'lib bu bir sharmandalikdek gap edi bu aslida hech qanday urush bo'lmasdan turib sulh qilindi deb qaytib kelindi iroq hukumati ana shundan keyin armiya yanada norozi bo'la boshladi keyin misrga hujum qilinganda armiya misrga yordam berishlikni istadi izroilga qarshi misrga yordam berishlikni istadi armiya iroq hukumati bo'lsa armiyani bu narsaga qo'ymadi mana shundan deyapti ana shu iroq armiyasidagi zobitlarni xususan kambag'al oilalardan chiqqan zobitlar siyosatga ko'tarilolmayotgan zobitlarni ko'nglida fikr paydo bo'ldi birlashib iroqdagi mavjud bo'lgan mana shu qirollik oilasini hukumatini yo'qotish fikri paydo bo'ldi bu fikr o'sha iroq armiyasi falastindan qaytgandan boshlandi yolg'ondan borib qaytib kelindiku va o'shanda zobitlar osha yuqorida aytganimizdek ko'p kambag'al oiladan chiqqan zobitlar mana e, shu birlashib iroq hukumatini ya'ni qirollikni qanday qilib yiqitish rejasini tuza boshladilar shu zobitlardan eng kattalaridan biri abdul abdulvahob amin degani ismoil orif degani solih abdul majid shakib fudayli shunga o'xshagan ko'p zobitlar Yani, Bulşkeli, yana hozir prezident bo'lishi kerak bo'lgan abdulkarim degan odam keladi va shunga o'xshagan yana abdusalom orif degani ana shular hammasi birlashib qanday qilib bu iroq hukumatini yo'qotish rejasini o'yladilar bu zobitlarni ichida asosan ikkita tə katta shaxsiyat bor edi birinchisi sha abdulkarim qosim degan odam boshqaruvchi odamni qo'lda edi bu zobitlarni boshqaruvi ikkinchisi abdusalom orif degan odam Uh, ana shunday ikkita katta boshchilik ostida faoliyat boshlandi bu zobitlarnikieni hammasini aqidasi bir xim emas masalan abdulkarim qosim kommunistlarga shu yillar sovet ittifoqiga moyilroq bo'lgan abdusalom orif bo'lsa bu islomiyroq ihoni muslimin jamoati borku o'shanga moyil odam bo'lgan bu aqidasi ya'ni bir diyonati bor odam bo'lgan har holdada narigilarga qaraganda shuning uchun ham oxirida o'tamiz hali mana shu ikkalasi bir biriga urushadi keyin bir biriga inqilob qiladi birinchi abdulkarim qosim prezident bo'ladi iroqqa keyin abdusalom orifni qamaydi keyin esa abdusalom orif chiqib unga inqilob qiladi abdulkarimga uni o'ldiradi o'zi keyin prezident bo'ladi ikkinchi prezident iroqda keyin buni ihvoniy shu jamoatga moyilligi uchun misrdagi prezident jamoa abdunosir yo'q qilib yuboradi aslida bu jamola abdunosir bilan aloqalar yaxshi bo'lgan lekin keyinchalik yo'q qilib yuborgan uni tafsilotda o'tamiz hozir shunchaki masalani tushuntiryapman bu zobitlar hammasi armiyada xizmat qilayotgan kambag'al oilalardan chiqqan zobitlar bo'lgan maqsadi nima edi bularni avvalda birlashgan bular aqidasi qanaqa bo'lishidan qat'iy nazar mana qarang kommunist bilan iqvol musulminga moyil bo'lgan zobitlar birlashyapti nima uchun bitta davo ostida uki iroqdagi ana shu inglizlarga tobe bo'lib qolgan qirollikni tugatamiz undan keyin qanaqa davlat qilishi esa keyin o'ylab ko'ramiz deyishgan u ehtimol saylov bilan bo'ladi ehtimol maslahat bilan bo'ladi nima bilan bo'lsa ham keyingi darajadagi ish u deyishgan ular o'zlariga -dub dubbotul ahror degan nomni ishlatishdi ya'ni hur zobitlar bu nom aslida misrdan olindi chunki misrda ham inglizlarga tobi bo'lgan hukumatga inqilob qilgan zobitlar armiyadan chiqqan zobitlar o'zlariga xuddi shu nomni ishlatishgan u zobitlarni ortida amerika turgan xuddi shunday bularni ham amerika dastaklaydi hozir iroqdagi zubbotul ahrorni ham inglizlarga qarshi dastaklaydi keyin ular bir komissiya tuzdilar uni munazzamatul markaziya deb nomladilar markaziy munazzama tanzim ya'ni guruh deb nomladilar va shu bilan ular sirli ish qila boshladilar ularni yig'ilishlari maxfiy bo'lardi chunki bu davlatga qarshi inqilob hozir agar ular sezib qolinsa tirik qo'yilimaydi ularni birinchi darajadagi g'oyasi malikiylikni bekor qilib ya'ni qirollikni jumhuriyat e'lon qilish keyin o'sha konstitutsiya asosida bir respublika davlat qilish madaniy davlat ya'ni qirollik bilan boshqariladigan yoki bir armiya bilan boshqariladigan emas demokratik uslubda saylovlar bilan boshqariladigan davlat qilish bularni g'oyasi bo'lgan endi ion musimin jamoati ham bu narsalarga siyosat degan bir bahona bilan uzr berib aralashaveradi shunga ya'ni demokratik davlat degan narsagada maqsadimiz islom bizda keyin demokratiya orqali islomni qilish deydi bu narsa hech qachon amalga oshmagan tarix mobaynida amalga oshmaydi ham hech qachon va lekin endi ular shunaqa endi tushunmaydi shuni keyin ular ko'rdilarki bu qirollikni yo'qotish uchun respublikaga aylantirishlik uchun qirollikni o'sha boshida turgan kattalarni birinchi o'rinda yo'qotmasa bo'lmaydi shuning uchun nima qilamiz ularni mana hozir faysol ikkinchi bor uni yonida turgan mutavallisi sobiq mutavallisi abduliloh keyin bularni yonida turgan yevropani quli nurisaid inglizlarni quli nima qilamiz bularni ba'zilar maslahat berdiki anav abduliloh bilan nuri saidni o'ldiraylik chunki qip qizil inglizlarni odami bo'lgan ular ularga suiqasd uyushtiraylik degan ya'ni qirolga bo'lsa tegmaylik chunki qirolni aybi yo'qku keyin ki. yosh bola bo'lgan hali u yigirma yosh atrofidagi yosh bola o'yinchoqkuu shuning uchun uni qamoqqa tiqib qo'yaylik degan ba'zilar ba'zilar aytdiki yo'q agar qirolni tirik qoldirsak odamlarni baribir umidi paydo bo'laveradi o'sha qirolni qamoqdan olib chiqib yana u qirol qilishga yoki inglizlar ham foydalanadi shu narsadan keyin modomiki tirik ekan baribir umidi uzilmaydida shuning uchun bu uchalasini ham o'ldiramiz deyishdi işte. mana shunga abdul karim qosim bilan abdusalom orif ikkalasi moyil bo'ldi shu fikrga endi mana shu yerda abdusalom orifni ham o'sha dindorlikni davo qilsada mana shu ishi xato bo'lgan aslida qarang chunki qirolni o'ldirilishlikni aybi nima u qirolni haqiqatdan musulmonlikni da'vo qilgan odam hop agar ular tog'ut deyilsa yevropani quli bo'lib qolgan inglizlar deilsa ularda bunaqangi aqida bo'lmagan tog'ut deydigan o'zi islomda av val baro masalasiga to'liq amal qilmay keyin boshqa odamni bunday qilib tog'utlikda ayblash haqqi ham yo'qda ularni o'zlari ham hozir amerikani yordami bilan ish qiladi chunki bular bu qirol inglizlarni yordami bilan ish qilsa tog'ut bo'lib qoladida bular esa amerikani yordami bilan ish qilsa tog'ut bo'lmaydimi shuning uchun bu o'ldirishligi to'g'ri emas edi bularni bitta hukmni tanlash kerak edi inson islomiy hukmni tanlasa islom yechim beradi shunda nima deb o'ldirmoqchisan rasululloh hadisda aytganlar musulmon kishini qoni uch narsani birsiz halol bo'lmaydi murtad bo'lishi kerak zinokor bo'lishi kerak yoki odam o'ldirgan bo'lishi kerak qaysini qildi qirol ular bu narsalarga qarab amal qilmadi lekin besh marta harakat bo'ldi suiqasd qilishga hozir aytilingan uchta katta shaxsiyatga lekin muvaffaqiyatsiz bo'ldi sabab ularni uchalasini bir joyda to'plash imkonsiz bo'ldi chunki agar hozir bittasini o'ldirsada suiqasd qilib keyin qolganlari o'lmay qolsa keyin ular o'zini ehtiyotini qattiq oladi yetib bo'lmay qoladi ularga shuning uchun ular fursatni kutdilar uchalasi ham bu malik uni yonidagi o'sha vazir nurisait va uni yonidagi abduliloh uchalasi bitta joyga to'planib shu bilan keyin bir vaqtni o'zida uchalasini yo'qotishlik uchun oltinchisida shu inqilob amalga oshdi bu oltinchi inqilob bir ming uch yuz yetmish yettinchi hijriy yilda boshlandi milodiy bir ming to'qqiz yuz ellik sakkizinchi yilda zulhijja oyining yigirma yettinchisida o'shanda Uh, yahudiylar iordaniyaga hujum qilgandi bilamizki iroq bilan iordaniya bitta hukumat aslida o'sha husayniylar boshqargan ikkalasini ham shuning uchun o'shanda iordaniya hukumati yahudiylarga qarshi iroq hukumatidan yordam so'ragan askar jo'natishlikni o'sha askarlar jo'natilingandi o'shanda askarlar to'planganligidan foydalanib mana shu yerda inqilob qilmoqchi bo'ldi abdul karim qosim bilan abdusalom orif va yuqoridagi boshqa zobitlar hurzobitlar chunki bularni o'sha askarlar bilan ko'rishishlikka qirol va valil ahd abduliloh va nuri said uchalasi ham to'planishi kerak bo'lgan ana shundan foydalanib inqilob qilmoqchi bo'lishyapti keyin yigirma yettinchi zulhijjaning yigirma Zul yettinchisida yuqoridagi sanadada bir ming uch yuz yetmish yettinchi sanada mana shu faoliyat boshlandi va ularni rejasi bo'yicha birinchi o'rinda izaani egallash kerak edi inqilobda mana shunaqa bo'ladi izaa radio televideniya hozirgi zamonda va aloqa bo'linmalari internet ana shularni egallaydi har qanday inqilob qilayotgan jamoat chunki shu orqali butun davlatga axborot tarqatadi ular hukumatni shol qiladi hukumat oyoq qo'l ishdan chiqadi o'sha zahoti va odamlarga o'zini fikrini yetkazib berolmay qoladi mana turkiyada inqilob bo'lganda ham qarasangiz shunga harakat qilishdiku birinchi o'rinda televideniyani egallashga prezidentni shuning uchun chiqib birdaniga keyin odamlarga xalqqa ko'chaga chiqishlikni buyurdi televideniya orqali televideniyadagi bir muxbir orqali shu bilan inqilobni oldi olib qolindi maqsad aymoqchimanki shuning uchun ham bular birinchi o'rinda televideniyani egallashga harakat qildi ana shu abdusalom orif va abdulkarim qosim boshchiligidagi inqilobchi zobitlar va shurta markazi ya'ni politsiya markazlarini egallashga harakat qilishdi va harsil malakidi ya'ni qirolni qo'riqlaydigan bir bo'linma bo'lganda xos bo'linma ya'ni quruqchi bo'linmalar hozirgi zamonda ham shu prezidentni haligi milliy gvardiya deydigan shunga o'xshagan narsalar bo'ladiku ana shu narsalarni birinchi o'rinda qo'lga olishga harakat qilishdi shunday bo'ldi ham ana abdusalom orif asosan bu ishlarni qildi musminga yaqin bir odam edi dediku u axborotni qo'lga olib radiodan erta tongda soat beshda axborot tarqatdi qirollik hukumati iroqdagi o'shanga inqilob qilindi iroqda respublikani e'lon qildik dedi va xalqni buni quvvatlashga chaqirdi va inglizlarni nufuzini tugatamiz degan haligi balandparvoz gaplar bilan xalq ko'chaga chiqdi natijada ya'ni quvvatlab inqilobni chunki odamlar qiroldan va qirolni boshida turgan inglizlardan bezor bo'lib ketgandi dedikku iqtisodni rivojlantirib bermadi ular urush tugamadi hech keyin iroqni bu yerda yana ayblaridan bir bir biri iroq iordaniya ikkalasi bitta bol bo'lib olib qolgan arab davlatlariga qo'shilishmagan misr saudiya suriya bularga qo'shilishmagan arab davlatlari bu yerda ittifoq arab davlatlarini tuzdi shundan ko'pincha iroqdagi arablar nolirdi boshqa arab davlatlaridan ayirib qo'ydi bizni iroq hukumati deb a bular bo'lsa hozir kelayotgan endi yangi hukumat inqilobchilar ana shuni va'da qildi xalqqa biz arab davlatlarini iroqni birlashtiramiz arab davlatlariga deb shuning uchun xalq bularni quvvatlab ko'chaga chiqdi keyin abdusalom orif abduljavod homid degan zobitga o'zini yordamchi zobitlaridan endi bu uni bir guruh bilan qasrga ya'ni qirolni qasriga jo'natdi va vali ahdni qasriga jo'natdi va yana nurisaidni qamoqqa olishlikka jo'natdi said qochib qoldi ikki kun qochib yurdi oxiri qo'lga olinadi qizig'i qochganda ham mana bu xiyonatni oxirini qarang qanaqa yakunlanadi ayollarni kiyimini kiyib qochib yurgan niqob kiyib ya'ni uni qayerdaligini olmagan chunki o'sha paytlarda baribir ayollar niqobda yurgan paranjida hech kim ko'chada ushlab ayollarni paranjisini ochib unaqa qilmagan shuning uchun uni hech kim sezmadi paranjida yurgan paytda lekin oxiri o'sha paranjini tagidan uni pijamasi ko'rinib qoladi erkak pijaman kiyib yurgan bir paranjida yurgan ayol paranjini tagidan ko'rinib qoladi keyin ushlab uni tahqiq qilinsa ya'ni ayollarni olib kelib tekshiriladida ushlaydi buni deyinsa qarashsa o'sha nuri said hamma uni taniydi o'sha yerda ushlab keyin uni qo'lga olmoqchi bo'linganda o'zini o'zi o'ldirib uzu qo'yadi u chunki biladida agar hozir xalqni qo'liga tushsa xalq uni o'zini uzu o'zi o'ldirgandan battar qilib o'ldiradi chunki shu paytgacha inglizlarga eng in ko'p moyil bo'lib kelgan odam eng katta xoin ana shu said o'tgan darslarda ham tushuntirdik qay darajada bu inglizlarga xizmat qilganini hatto iroq farzandlarini inglizlarni safida turib olmonlarga qarshi urushishlik uchun jo'natgan odam umuman aqida yo'q bu odamda ana shundan yuragi yorilib o'zini o'zi o'ldirib qo'ydi paranjini tagida ana shu xalqni nafratini qarangki endi uni o'shanda ko'mib yuborildi xalqqa ko'rsatmay lekin xalq uni qabrini kovlab jismonini uni ya'ni jussasini parcha parcha qildi deyapti shu darajada demak odamlar bundan nafratlangan o'ligini olib chiqib go'rdan tinch qo'ymay parcha parcha qilishdi mana xiyonatni oxiri qanaqa tugadi keyin valiahni ham qo'lga olindi va qirolni ham qo'lga olindi va o'ldirildi natijada shu yerda mana qirollik tugadi aysol ikkinchini qatl qilindi yosh bola holatida va uni yonidagi haligi mutavallisi abdulilohni ham qatl qilindi demak qarang uchta qirol o'tgan bo'lsa hozir iroqni tarixida uchlasi ham deyarli qatl qilindi birinchisi faysol birinchi u qatl bo'ldi dedik ikkinchisi g'oziy u ham qatl bo'ldi uchinchisi faysol ikkinchi bu ham qatl bo'lyapti bu taxt ana shunaqa narsa hech qachon odamga baxt bermaydi odamzod lekin shunga qaramay menda boshqacha bo'ladi deb o'ylab shu taxtga yopishaverar ekan endi hozir mana ko'ryapmiz shu yerdan asosiy ishni işte kim qildi inqilobda abdusalom orif qildi shu zobitlardan qirolni e, o'ldirtirgan ham yonidagi vazirini o'ldirtirgan ham qo'lga e, olgan ham hammasi shu anau narigi zobit abdulkarim qosim bo'lsa u bu xabarlarni yo'lda ketayotganda moshinasida radiodan eshitdi keyin shu zahoti tayyorga bakoul kishi bo'lib borib nimaga qirolni qasriga o'zini u maqorri qilib oldi ya'ni o'zini askarlariga uni baza qilib oldi va abdusalom orifni tabrikladi borib go'yoki inqilobni o'zi qilgandek ya'ni hozir bu yerda hech kim bir biriga bosh katta yoki mas'ul degan gap yo'q zobitlar hammasi birlashib turib inqilob qilindi endi bu abdulkarim qosim bo'lsa inqilobga ega chiqyapti go'yoki men qildim inqilob degandek qirolni qasrini egallab olyapti de. bu degani bo'lajak qil olmayman deganida ana shundan bu ikkalasini o'rtasida o'zi gina boshlandi abdusalom orif bilan abdulkarim qosim o'rtasida keyin abdulkarim qosim qurolli kuchlarni boshlig'i bo'lib oldi va wa katta katta salohiyatlar berildi unga madaniy hukumatni ham raisiga aylanib oldi xavfsizlik vazirini boshlig'iga aylanib oldi abdusalom orifni bo'lsa o'ziga shunchaki yordamchi qilib qo'ydi bu ammo bunda hali vaziyat to'liq qaror topmaganligi uchun abdusalom orif rozi bo'ldi shu narsaga avvalida hech qanday e'tiroz bildirmadi chunki hali tinchigani yo'q o'zi vaziyat va xalqdan ko'chaga chiqish talab qilindi yangi hukumatni quvvatlab dastaklab hatto qohirada damashqda butun arablar ko'chaga chiqib hammalari namoyish qildi ya'ni yangi hukumat respublika bo'layotganligini tasdiqlab bularni hammasini kim qilgan amerika orqasida turgan buni ni tasdiqlashlikni va namoyishlar qilishlikni tasdiqlab chunki misr suriya hammasi amerikaga tobi bo' bo'lgandi ho'p mana shundan keyin bu yerda abdulsalom orif bilan abdulkarim qosim o'rtasida kelishmovchilik boshlandi bunga keyin boshqa zobitlar ham qo'shildi butun o'sha zubbatul ahror bo'linmasi ittifoqi dediku ya'ni inqilobchilar hammasi ikkiga bo'linib qoldi bir guruhi abdulkarim qosim tomonga o'tdi bir guruhi abdusalom orif tomonga o'tdi abdulkarim qosim o'zini abdusalom orifdan ko'ra bu kelajak respublikaga boshliq bo'lishga haqli deb bilardi sababi abdusalim orifni o'zi bu siyosatga olib kelgan abdul karim qosim bo'ladi ikkalasi avvalda bular do'st bo'lgan ya'ni garchi bittasi kommunist bittasi ihvo musmin jamoatiga moyil bo'lsada lekin o'sha hukumatga qarshi qirollikka qarshi ikkalasi birga edi dediku bular shuning uchun o'zini u haqli deb bilardi abdul karim qosim o'z navbatida abdulsalom orif ham o'zini haqli deb bilardi chunki asosiy ishni inqilobda o'sha qildi radioni egalladi politsiya bo'linmalarini egalladi axborot tarqatdi butun muzoharatga chaqirdi odamlarni yordamga shundan keyin abdulkarim qosim o'yladiki bu abdusalomni sekin siyosatdan chiqarmasa bo'lmaydi avvalda uni birin ketin mansablarini bekor qila boshladi abdusalom orifni qurolli kuchlarni boshliqlik mansabidan olib tashladi keyin vazirlar ichki ishlar vazirligini boshliqligidan olib tashladi keyin o'yladiki buni iroqdan tashqariga chiqarish kerak bu uchun nima qilinadi abdusalim orifni e, almoniyaga elchi qilib tayinladi sekin iroqdan uzoqlashtiryapti qarang shunda abdusalom orif sezib qoldi bu rejani ya'ni abdul karim uni sekin chetga chiqarib yubormoqchi oddiy bir elchi qilib qo'yib shu bilan uni sekin sekin mansabidan ayirib kerak bo'lsa oxirida o'ldirib ham yuboradi yoki qamab uboradi ham buni sezib qoldi abdusalom orif shuning uchun almoniyaga elchi tarzda ketishlikka rozi bo'lmadi bir necha marta harakat qilindi uni jo'natishlikka lekin abdusalom orif baribir rozi bo'lmadi hattoki bir marta ali haydar sulaymon degan bilan birgalikda ketib yarim yildan qaytib keldi ali haydar sulaymon iroqni elchilaridan bu osha şey, germaniyadagi ya'ni o'sha e, bilan ketib yarim yo'ldan qaytib keldi lekin vina shahrigacha yetib yana qaytib keldi orqaga keyin qaytib kelgandan keyin aeroportdagi e, bo'linmalar istixborot bo'linmalari abdulkarim qosimga xabar berdi bu abdusalom qaytib keldi yana deb abdulkarim tezda abdusalomni chaqirtirdi va undan yana tezda qaytib ketishlikni so'radi bu esa bosh tortdi keyin uyga qaytishlikka izn so'radi uyiga qaytib ketgandan keyin abdulkarim qosim abdulsalomga qurolli kuchlarni jo'natdi uni qamoqqa olishlik uchun va uni bo'yniga tuhmat bosib yubordi nima emish abdulsalom shu abdulkarim bilan uchrashganda venadan qaytib kelgan paytida uni o'sha abdul karimni maktabida o'ldirmoqchi bo'libdi abdulsalom degan tuhmat bosib bosibubordi bo'yniga va shu uchun qaytib kelibdi o'zi ya'ni xullas inqilobda ayblayapti endi inqilobchilar o'zlarini sheriklarini inqilobda ayblayapti ya'ni abdulkarim abdusalomni inqilobda ayblab uni qamoqqa oldi va keyin mahkama o'shanda abdusalom orifga o'lim jazosini berdi qarang hech narsa qilganligi yo'q bo'lmasam nimaga bunday bo'lyapti hozir bu yerda abdulkarim qosimni qo'li baland kelyapti aslida ikkalasi ham bitta zobitku mana bu ham zobit abdusalom orif ham inqilobda ishtirok etgan abdulkarim ham zobitku desangiz chunki biri kommunistlarga moyil zobit uka abdulkarim biri bo'lsa islomiylarga moyil zobit uki abdusalom amerika islomiylarni bu yerda yo'q qilishni istagan inglizlar ham xuddi shunday kommunistlar esa ularga baribir zarari kamroq islomiylardan ko'ra shuning uchun ham hozir bu yerda abdulkarimni qo'li baland kelyapti unga katta imkoniyatlar olib berishyapti a mana shuni qamab yo'q qilishlikka ham amerika indamay o'tirgan ya'ni abdusalomni qamab yo'q qilishlikka avvalda o'lim jazosi berildi lekin abdulkarim bilan abdusalom o'rtasida baribir eskidan aloqalar borligi uchun abdu karim buni bekor qildi o'lim jazosini abdusalomdan faqat uni qamoqqa tiqishlikni buyurdi qamalini shunday qilib keyin qamoqdan ham chiqarib yubordi endi buni bunday qilganligini sababi bu abdulkarim abdusalomni o'zinigina o'ylagani yo'q aslida abdulsalomni yonida turgan shu paytgacha abdul karim bilan birgalikda ish qilib kelgan zubbotul ahror borku hur zobitlar ana o'shalarni qo'zg'olon qilib yubormasligini istadi abdul karim chunki uni hozir fosh bo'lib qoladida u yakka hukmronlik qilmoqchi yani. bo'layotganligi qolgan zobitlarni ham ko'ngliga shak tushadi bu abdusalom orifni yo'q qilib o'zini eng katta yordamchilarini abdul karim endi bizga o'xshagan boshqa kichkina zobitlarni ham bataia yo'q qiladi deb ularni ko'ngliga shak tushadida natijada hali abdul karim davlat tiklolmasdan turib uni haligi ishchilari yonini tarqab ketadi ana shundan qo'rqdi bu abdulsalomni o'zidangina emas keyin endi mana shu paytda yana to'xtab bir narsaga tanbeh beramiz rashid ali kayloniyni yana faoliyati boshlandi buni biz o'tgan darsda tushuntirgandik rashid ali kayloniy iroqdagi inglizlarga tobe bo'lib qolgan qirollikka inqilob qilib ko'rmoqchi bo'ldi bu uchun almoniya bilan birlashdi italiya bilan birlashdi lekin almoniya tuzuk quruq yordam bermadi bu odamga inglizlarga qarshi urush ochib yuborgan paytida natijada bu odam qochib ketdi eronga o'tdi erondan lubnanga qochdi va hokazo shunaqa qilib qochib yurdi bu odamga o'lim farmoni berilgandi lekin oxiri saudiyaga qochib borganda saudiya qiroli bu odamga siyosiy boshpana berdi iroq hukumatiga topshirmadi uni keyin uh, saudiyadan misrga qochdi misr inglizlardan amerikani qo'liga o'tgan paytda misrda siyosiy boshpana topdi keyin endi mana iroqni ham o'sha inglizlarni malayi bo'lgan qirollik tugab amerikani maliylariga o'tdiku iroq ana shunda rashid ali kayroniy o'ylaganki endi menga ham fursat keldi deb o'ylagan avval qilolmagan ishimni qilishligimga fursat keldi deb o'ylagan bu qaytib keldi shunday qilib ya'ni iroqqa uni katta tantanalar bilan kutib olindi iroqda chunki bu odam endi qahramon bo'lib qolgan shu o'tgan ingliz hukumatlariga urushib xalqni ko'zida qahramonga aylanib qolgan lekin bu odamni xatoliklaridan biri o'zini siyosatini va rejalarini hamma bilan gaplashaverardi bu odam qancha uni yonidagilar shu narsadan ogohlantirgan taqdirda ham shunga parvo qilmagan qaytib keliboq yonidagi odamlari bilan siyosiy masalalarda ochiq gaplashaverdi bu odam va uni gaplaridan abdulkarim qosim sezib qoldiki bu iroqqa bekorga qaytmagan avval qilolmagan ishni qilishga qaytgan u nima edi iroqda respublika qilib o'zi boshliq bo'lish abdulkarim qosimni qilmoqchi bo'layotgan ishini u qilmoqchi xullas iroq respublikasini prezidentiga aylanmoqchi shuning uchun abdulkarim qosim tezda uni yoniga istig'foratdan odamlar qo'ydi uni rejasini bilishlik uchun uni yordamchilari bor edi rashid ali kayloniyni mubaddir kayloniy degan abdurahim arroviy degan yordamchilari bor edi o'sha şey, yordamchilarni yoniga nimani abdulkarim qosimni istig'borot odamlari kirdida rejasini o'rganib chiqdi haqiqatdan ular inqilob qilmoqchi edi abdulkarim qosimni hukumatiga va keyin o'zi iroqda ular o'zlari respublika tuzmoqchi bo'lgan shu zahoti ularni qamoqqa olindi uchalasini ham rashid ali kayloniyni ham uni yordamchilari mubaddir kayloniy abdurahim roviylarni hammasini qamoqqa olindi keyin rashid ali kayloniy bu inqilobdan xabar yo'qligini davo qildi yordamchilarining o'zi inqilob qilmoqchi bo'layotganligini xabar qildi bularni hammasiga o'lim jazosi berilingandi keyin rashid ali kayloniy o'zini oqlagandan keyin men inqilob qilish niyatim yo'q deb aybni mana yuqoridagi yordamchilarga to'nkigandan keyin va o'sha yerdagi mahkamani adolatli deb e'tirof etgandan keyin ana ikkalasini qamoqqa olindida yordamchilar abdurohim bilan mubaddir kayloniyni buni bo'lsa qo'yib yuborildi rashid ali kayloniyni shundan yani, keyin rashid ali kayloniy qamoqdan chiqib aytdik yana lubnanga ketadi oxiri o'sha yerda vafot etadi keyin oxiri tuproq olib kelib yana bag'dodga ko'miladi u yakuni qanaqa bo'lganligini o'tgan darslarda de o'rgandik al muhim buni inqilobi ham o'xshamadi ko'ryapsizki bu yerda ham yana o'sha abdulkarim qosimni qo'li baland kelyapti nega hamma muxoliflarga qarshi shu odamni qo'li baland kelaveryapti desangiz chunki aytdik bu odam kommunistlarga moyil bo'lgan amerikaga ham inglizlarga ham bu yoqdan rossiyaga ham islomiylardan ko'ra mana shunaqa odamlar yaxshiroq chunki garchi masalan amerika sovet ittifoqiga o'sha kommunistlarga qarshi bo'lsa ham lekin ular islomiylarni zarari bulardan ko'ra ko'proq deb bilgan kommunistlardan ko'ra shuning uchun ham o'sha abdulkarimni qayta qayta ular shu qo'lini baland qilavergan endi i avvalo ollohni izni bilan bu narsalar hammasi lekin endi siyosatni tushuntiryapmiz endi shunda yana bir qo'zg'olon abdulvahob as shavvof degan kisining qo'zg'oloni bo'lib o'tdi shuni bir qisqacha zikr qilib o'tamiz bu odam kim abdusalom abdulvahob as shavvof degani bu ham zobitlardan bu sha abdul karim qosimni kommunistlarga moyilligiga va ularni partiyalariga faoliyat olib borayotganda qo'yib berganligiga qarshi zobitlardan bo'lgan shuning uchun bu ham inqilob qilmoqchi bo'ldi abdul karim qosimni hukumatiga lekin o'xshamadi u inqilob bu odamni qo'lga olingan va shu bilan bu inqilob bosti bosib bo'lib ketdi faoliyati bu rivoj topmadi ya'ni va keyin uni o'lim hukmi qilindi unga qo'shib boshqa uni yonidagi yordamchi zobitlarga ham hammasiga o'lim hukmi chiqarilgan keyin bu inqilob nimadan keyin o'lim hukmidan keyin xalqda qo'zg'alon bo'lgan ekan mana odamlar norozilik bildirilib bu zobitlarni himoya qilib chiqqan lekin abdul karim qosimni hukumati kim namoyish chiqsa hammasini qamoqqa oldi muxoliflarni shu bilan tinchitib yuborildi bu narsa keyin bu abdulkarim qosimni yani ana shu yakka hukmronlik qurayotganligidan norozi bo'lib unga shu paytgacha yordamchi bo'lib kelgan ko'p partiyalar va zobitlar suiqasd uyushtirdilar hizbil basl iroqiy degan bir partiya bu abdulkarim qosimni yo'q qilmoqchi bo'ldi buni mustabidligini to'xtatish kerak va e, shu uchun ular o'nta fidoiy yigitlar tanladilar bular o'limga rozi bo'lib kerak bo'lsa o'zini o'zi ham o'ldirib yuborveradi vatanparvarlar xullas bular mana shunday qilib maqsad nima edi abdul karim qosimni o'ldirish kerak inqilob bunga sabab aytyapmiz abdul karim qosimni mustabitligi inqilobda shu paytgacha o'ziga yordamchi bo'lib kelgan boshqa zobitlarni chetga chiqarib yuborayotganligi qamayotganligiyardom hukm bilan o'ldiribbrotganlgi mana shu narsalar sabab bo'ldi keyin bu hizbul basl vataniy degan guruh bu fariq muhammad najib degan kishi buki parlament majlisini kattalaridan edi ana shu bilan ham aloqa o'rnatdi bular unga kelajak davlatni da boshlig'i bo'lishlikni da tama qildirishdi işte unga ya'ni shu taklifini berishdi işte. sen faqat ana shunda bizga yordamchi bo'l degan abdulkarim qosimga qilinayotgan e inqilobda lekin bu abdulkarim qosim ilonni yog'ini yalagan odam De bu narsalarni sezaredi u unga inqilob bo'lishi mumkinligini istigborat kuchli bo'lgan shuning uchun ham endi odamlarni e, rozi qilish uchun kommunist partiyalarni faoliyatini ozroq cheklashga majbur bo'ldi bu odamlar ko'pincha abdulkarim qosimga kommunist partiyalarga rivoj berganligi uchun norozi bo'lib chiqayotgandida endi o'shani kommunist partiyalarni faoliyatini to'xtatdirdi unga odamlar bu odamlarni rozi qilish uchun ana shu kommunist partiyalarni faoliyatini qisman to'xtata boshladi va boshqa partiyalarni kattalarini qamoqdan chiqara boshladi shunda unga suiqasd qilmoqchi bo'lganlar bir muddat kutib turishga majbur bo'ldi chunki bu qarashdiki endi e, moyil bo'lyapti ularga shu muhoi partiyalarga ya'ni qamoqdan chiqaryapti ularni odamlarga yaxshi ko'rinyapti kommunistlarga qarshi kurashyapti hozir uni o'ldirishsa o'ldirganlar haqni ko'z oldida yomon otliq bo'lib qoladi go'yoki islohot olib borayotgan odamni yo'q qilgandek bo'lib qolishadi shuning uchun bir muddat bu inqilobda kechiktirib turishga majbur bo'lishdi keyin oradan ko'p o'tmasdan bir ming uch yuz yetmish to'qqizinchi hijriy yilning robbiy sanyi oyining beshinchisida milodiy bir ming to'qqiz yuz ellik to'qqizinchi yilda baribir bu narsa amalga oshirilish boshlandi inqilob ya'ni haligi fidoyi o'nta yigitlar faoliyatga kirishdi lekin abdulkarim qosim o'zi o'ldirilmadi jarohatlandi unga qilingan inqilobda va uning haydovchisi o'ldirildi i moshinasini o'qqa tutib portlatishgan ya'ni va o'sha yerda ishtirok etgan haligi fidoiylardan abdulvahob al g'aririy degan kishi ham o'ldirildi endi mana shu yerda ishtirok etgan fidoiylardan biri askar tarzida saddam husayn bo'lgan endi <laughs> maydonga chiqib kelyapti bu odam qarang ammo saddam husayn o'lmadi o'sha İnkla, inqilobda ishtirok etsada fidoyiy yigitlar safiga kirib u omon qoldi jarohatlanib omon qoldi keyinchalik qochib ketgan u iroqdan lekin mana shu faoliyatlari uchun uni qahramon tarzda keyin ko'targan keyingi hukumat hozir abdulkarim qosim bunda o'ldirilmagani bilan keyingi inqiloblarda baribir o'ldirilinadi uni abdusalom orif hukumati keladi o'shanda saddam husaynni ham olib kelishadi yana sekin uni zobitlikda martabasi ko'tarilib ko'tarilib keyinchalik oxiri iroqni prezidentiga aylanadi mana tarixni o'tamiz yana hali xullas mana shu yerdan kelib chiqa boshladi saddam husayn deyapmiz qarang inson fidoiy bo'lmasa ko'tarilmaydi bir qoida bor insonni maydon kashf qiladi deyiladi ya'ni faoliyat jonini tikib mana shunday qandaydir katta bir narsalarda ishtirok etadi odam shundan keyin ko'tariladi o'zimizda bir gap borkutog' toqqa chiqmasang do'lana qayerda deydi jon kuydirmasang jonona qayerda deydi shunga o'xshagan gapda bu ham qandaydir mashaqqat evaziga odam ko'tariladi saddam husayn mana shundan ko'tarildi keyin demoqchimiz endi mana bu inqilobdan keyin abdul karim qosim hamma bunda ishtirok etgan zobitlarni qamoqqa ola boshladi odamlarni qiynoqqa olib tergovlar boshlandi hammasi bular bir birini sotib qo'yganlar bo'ldi keyin qamalib shu bilan bu inqilob to'xtatilindi keyin mana bu inqilobdan keyin abdulkarim qosim o'yladiki muxolifatlarga yana ozroq imkoniyat bermasa bo'lmaydi odamlarni ko'ziga yaxshi ko'rinish uchun va odamlarni zahrini chiqarib yuborish kerakda endi shuning uchun ham muxolif partiyalar tuzilishligiga imkoniyat berdi abdulkarim qosim ozroq diktatorligidan tushib berdida ya'ni hizbul vatanni demokrotiy degan partiya tuzildi hizbul kurdiy degan demokrotiy kurtlar partiyasi tuzildi kommunistlardan hairoq degan partiya tuzildi va islomiy ihvon jamoatlaridan hizbil islomiy degan jamoat tuzildi va hizbut tahririy jamoat tuzildi hattoki mana nomon abdurazzoq assomiyoiy degan kishi boshchiligida hizbul jumhuriy vatanparvarlar bular ham kommunistlarga moil bo'lgan partiyalar tuzildi ammo oradan bir yil o'tar o'tmas bu partiyalarni hammasini faoliyatiga chek qo'ydi abdul karim bir yildan oshiq davom etmadi demak partiyalarga ijozat bergandan maqsad nima bo'lgan o'sha partiya tuzaman deb yurganlar va o'shanga tarafdor bo'lgan xalq zahrini ozroq chiqarib yuborsin ya'ni shuning uchun ham qo'yib berdi bularga keyin endi oxirgi masala bu abdulkarimni zamonidagi quvayt mustaqil bo'lishligi quvayt qarasak iroqni chegarasidagi davlat iroq bilan saudiyani o'rtasida aslida iroq hukumatiga tobi bo'lgan quvayt mintaqasi keyinchalik amerika yoki boshqa shu e, mustamlakachi davlatlar arablarni va musulmonlarni parchalash uchun quvaytni ham kichkinagina davlat tashkil qilishdi ularni o'zini mustaqilligini berib endi tamaa sohiblari o'sha quvayt hukumatidagi qirollar e, bu narsani tabiiyki xohladi saudiya bahrein qatarga o'xshagan hal bir qarich bir qarich joylar mustaqil davlat bo'lganda nimaga quvayt mustaqil davlat demasligi kerak shuning uchun iroqdan ajralib mustaqil davlat bo'ldi ular bir ming to'qqiz yuz oltmish birinchi milodiy yilda hijriy bir ming uch yuz sakson birinchi yilda ammo iroq bunga rozi bo'lmadi quvayt bizga tovb etib talab qilib turib oldi ular keyin quvayt hukumati shunday birlashgan millatlarga a'zo bo'lib va arab davlatlari ittifoqiga ham a'zo bo'lib ularni himoyasiga kirdida shu bilan to'liq mustaqilligini egalladi ya'ni iroq hech narsa qilolmadi ularni qarshisida ammo iroqliklar va keyin o'sha boshqa arab davlatlari britaniya hukumatidan talab qildilar britaniyani askarlari u yerdan chiqib ketsin arab askarlari bilan boshqarilsin dedilar endi bu millatchiliklaridan endi bu shu bilan keyin inglizlar Ingil askarlari chiqib ketdi va arab askarlari bilan o'zlarini armiyasi tashkil qilindi ammo boshqaruv baribir shu inglizlarga bo'ysungan undan keyin amerikaga bo'ysungan quvayt ham va boshqa iroq hamunga o'xshagan davlatlar oxirgi masala kurtlar masalasi biz o'tgan darslarda aytdik kurtlarni kattalaridan mustafo borizoniy degan odam bor edi u doimo zaxirada saqlab turilardi qora kunga asrab amerikami yevropami boshqalar hammasi bularni shu ishlatishlikka asrab o'tirishardi so, hozirgacha shunaqa dedikku o'sha odam haligacha mana shu, man, shu abdulkarim qosimni hukumati zamonida ham saqlab turilgan mustafo borizoniy degan odam va uni ukasi bor edi ahmad borizoniy degan yoki akasi bular ikkalasi yana qo'zg'olon qilib chiqadi endihu abdulkarim qosimni hukmronlik zamonida abdulkarim qosim hukmronlikka kelgandan keyin bu avvalda mustafa borozoniy soved ittifoqiga borib boshpan so'rab o'sha yerda qochib yurgandi keyin qaytib keldi qirollik yo'qotilinib abdul karimni hukumati kelgandan keyin keyin bag'dodda uni ukasi ahmad borozoniy bilan mustafa borzoniy ikkalasi kurtlarni bular boshlig'i e'tiboridan chaqirtirildi va ular bilan muzokaralar olib borilgan iroqda kurtlarni boshlig'i bo'lish ularga taklif qilindi lekin bu odam tinch yurmadi mustafa borizoniy bu o'zi uh, kurtlarda mustaqil davlatni tuzishlik harakatini boshladi va bunga keyin abdulkarim uh, qarshi chiqdi albatta tabiiy mulla mustafa borniy harakatiga va kurtlarni gazeta jurnallarini taqiqlab tashladi va ularni kattalarini qamoqqa oldi va mulla mustafa borizoniyni ham uni ham hamma harakatini yo'qotdi va unga qo'yib bersa uni o'zi yo'q qilib o'ldirmoqchi edi lekin umri yetmay qoldi abdul karimni ya'ni bu mustafo borizoniyni to'liqligicha yo'qotishlikka o'zini umri yetmay qoldi o'zini o'ldirishadi abdul karim ya'ni mana shu xullas hozir biz qisqa qisqa aytib o'tyapmiz albatta tafsilotlarga kirishmasdan iroqdagi birinchi prezident abdulkarim qosimni kelib chiqish va faoliyat va nihoyasi nihoyasini <Nuhayes> hali to'liq o'rganmadik albatta lekin kimlar uni yo'qotmoqchi bo'layotganligini o'rgandik abdusalom orif uni o'zini yonidagi eng katta sheriklaridan biri edi bu odam o'shani qamoqqa tiqdi abdulkarim qosim abdusalomni keyin qamoqdan qo'yib qo'yiuordi keyin mana shu abdusalom orif unga inqilob qiladi abdukarim qosimga va ikkinchi prezidenti shu bo'ladi iroqni hozir shu yerda to'xtaymiz keyingi darsda inshaalloh ana yani shu abdulkarim qosimni o'ldirilishi va -e, undagi abdusalom -e orif kelishligi uni qirollik zamonida qirol emas ya'ni prezidentlik to'g'ri aytsak prezidentlik zamonida bo'lgan hodisalar haqida inshaalloh mavzuni davom ettiramiz allohu alam